Abduqodir Husanov yana bir bor Manchesterda o'zbek muxlislariga faxr tuyg'usini ulashdi. Katta boks oqshomidan so'ng Bahodir Jalolov va Javohir Matlayev aynan Abduqodir Husanov bilan uchrashishdi. Abduqodir Husanov Manchester City futbolchisi sifatida bokschilarimizni juda iliq kutib oldi. Ularning birgalikdagi surat va videolari internet bo'ylab tez tarqaldi. Muxlislar esa bu uchrashuvni allaqachon o'zbek sportining yangi davri deb atashmoqda. Bir tomonda Abduqodir Husanov, Premier Ligda porlayotgan futbolchi, ikkinchi tomonda esa Bahodir Jalolov, jahon boksini zabt etayotgan chempion. Bugun o'zbek sportchilari butun dunyo e'tibor markazida. Agar qiyin bo'lmasa, Abduqodir va Bahodir uchun laykni ayamang. Bugun o'zbek sportchilari butun dunyo e'tibor markazida. Agar qiyin bo'lmasa, Abduqodir va Bahodir uchun laykni ayamang.